عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أهل مؤمن الله ومسلمون الله. الله تعالى أتكتكن مؤمن الله أز رحمة غيلسن. آمين يا رب العالمين. Mana shu ko'rib turgan joylari men musulmonlarni qabristonidaman. Alloh taolo mana shu yerda yotgan mu'minlarni o'z rahmatiga aylasin. Yotgan joylari jannatdan bo'lsin. Alloh taolo qabr azob bermasin. Amin ya robbil alamin. Allohumma inna a'uzubika min azabil qabr. Allohim, ey bo'xtoyo, bizga qabr azobini harom qilgin. Mu'minlar, men o'tgan kunlardagi qilgan video roliklarimga bitta ikkita insonlar ya'ni rad chiqishdi. Men o'tgan videolarimda aytgandim, agar qaysi mu'min daraxtdan madad so'rasa, yoki bironta qabrdan madad so'rasa, Alloh taolo o'shani qalbini o'shanga bog'lab qo'yadi. Unga olim, professor, olimlar o'sha johilga da'vat qilsin, ularni da'vatini qabul qilmaydi. Alloh taolo chunki uni qalbini o'shanga mehlab bog'lab qo'ygan. O'shaning uchun ya musulmonlar, birodarlar, hech qachon eslaringdan chiqmasin. Men faqat o'zimni vatanimdan gapiryapman. Vatandagi shirk gaplarda aytish, bid'at gaplarda aytish bu vatanni yomonlashga kirmaydi. Biz Alloh uchun sizlarga da'vat qilamiz, shularni yetkazdiramiz fisabilillah uchun. Mana men Tursunzoda shahridaman. Shu bilishimcha, men o'sha tug'ilgan shahrimda shunaqa shirkxona bor. Qanaqa shirk? Mana bu gapni o'zi bu shirk. Bala gardon bobo. Ya'ni bu gapni ma'nosiki, bu boboy balolarni qaytarguvchi. Ya'ni Tojikistonda shunaqa qabristonlar bor, Dushanbeda bor, Ko'lobda bor, Regarda bor, o'sha Leylabod Xo'jand taraflarida bor. Alhamdulillah. Yoshim 40ga kirib, anaqa shirk joylarga bormaganman. Shu qabristonda shirk joylarida. Subhanalloh. Endi men bitta gapni aytaman. Tavof qilish Alloh taoloning baytida yarashadi. Ruknuliyamni toshni bunday silash bu Alloh taoloning baytiga yarashadi. Hajarul Asvad jannatni toshini Alloh taoloning baytidagi tosh to'pish yarashadi. Lekin mana bu Regardagi Tursunzoda, mana shu o'rtog'ichadagi qabrsondagi bir xillar qabrdan madad so'raydi. Bu katta shirk. Alloh taolo hamma gunohlarni kechirguvchi, lekin shirk qilganlarni kechirmaydi. Masalan, qanaqa shirklar? Mana bitta musulmon odam yo'q. Bu shialardan kelgan bu shirk. Yo Ali, yo Husayn, yo Zaynab, yo Balagardon, yo falon, yo avliyo, bizga yordam ber. Biz sendan najot so'raymiz. Avzu billah, bu shirkka kiradi. Mana shu yerdagi yotgan musulmon hech qachon yotgan, suyaklari qolgan, ular bizga najot bera olmaydi. Ular bizni duolarimizga muhtoj. Auz billahi min shaytonir rojim. Nima qilishlaringni bilasizlarmi? Odamlar borib, turpoqlaridan olishadi. Ishimiz yursin deb. Baxti ochilmagan qizlar, ishlari yursmaganlar borib, tavof qilishar ekan. Auz billahi shirk. Borib, turpoqlardan olishadi. Borib, daraxtlardan. Ana shu niyatda borsa, o'shancha ishlaring yurishmaydi. O'shanga baxtlaring ochilmaydi. Bizda yana shafyorlar bor. Chorshanba kuni o'zlari shirkxonaga olib borishadi. Borgan, bormagan odamni ham ziyoratga, balagardon dedi. Ashishni qilmanglar. Ana shunaqa odamlarni shirkxonaga olib borasizlar, kinslarni topgan pullaring kristianlarga, kalamushlarga ketadi. Topgan harom puling haromlarga ketadi. Subhanalloh. Bizda yana regarda o'zi 4-5 ta domlalar qolgan. O'sha hammasi ham johil. Ular aytadiki, balagardonga bormanglar dedi. Shirkxona dedi. Lekin eshitdimki, ana shu balagardonga bormanglar deganlar o'shatdi boshliqlari ekan. O'zlari o'shatdi pul ishlashib, pullarni talashadi. Subhanalloh. Odamlar o'sha aqiqani o'shaqa borib aqiqa qiladi. Qo'ydi, ot,
mol, tuyani o'sha qabristonga borib suyishadi. Ey bu odamlar nima bo'lyapti? Mana yaqinda balo keldi. Balo sel keldi. Boringlar o'sha qabristonga yugurib boringlar, duo so'ranglar, o'sha balagardonni qani o'sha balolarni qaytaradimi? O'ylik hech narsani qaytara olmaydi. Sanla qayerdan bilasan? Chunki mumkin u qabr azobida yotgandir. Qanday senga najot beradi? Shiyalar bular qayerdan keldi bunday balolar? Tojikistonga, O'rta Osiyodan bular sufilardan kelgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohni la'nati bo'lsin dedi yahudiylarga va nasroniylarga o'zlarini payg'ambarlarini qabrini masjid va ibodatxona va shirkxona qilib qo'yganlar. Ana bu shiyalar, Iroqning shiyalari qabrlarni Alloh taoloning baytidan afzal ko'rishadi. Vallohi men eshitganman, ko'rganman. Iroqliklar borib qabrda ziyorat tavof qilishadi. Alloh taoloning baytidan afzal ko'rishadi. Hattoki menga Tojikistonda bittasi safarga ketishimda qayerga ketyapsiz? Dashlar safarga ketyapman. Haj qilganmisiz? Ha, Allohga shukr, haj qilganman desam, ana bu qabrni borib ziyorat qilsangiz, duvaynoy hoji bo'lasiz deyapti. Bu aqida qayerdan keldi? Shiyalardan olganda. Shiyalar aytadi, mayli bizga Saudiya deydi, hajda ochma deydi. Mana o'zimizni Sayyidi Zaynab Husayn alayhissalomning qabriga boramiz deydi. Bizda hajdan afzal deydi. Qabrni ziyorat qilish hajdan afzalga kirmaydi. Shirk katta shirkka kiradi. Alloh hamma gunohlarni kechirguchi, lekin qabrlardan borib madad so'rash bu shirkul azim. Alloh taolodan qo'rqaylik. Mana shu men chikolarga minardim deganda oldida o'tirsam, bitta xotin o'tirib qoladi, shofyor ikkinchi xotin bo'lsa, ha opajon qayerdan kelyapsiz? Hay balagardondan kel, ikkinchi sizni ziyorat qilay, haj hojilarni ziyorat qilganday bo'laman, hajga borib kelganday savobni oldingiz deb ana shunaqa. Auzu billah, tavba qildim, astagfirulloh. Keyin yana ko'p yoshi o'tgan odamlardan duo so'raymiz. Duo so'raganimizda duoni chiroyli qilishadi. Masalan, Alloh ishingga fayz baraka bersin, umring uzoq bo'lsin, ota-onangga Alloh rahmat qilsin. Oxirida shirk duoqa. Balagardon bobo seni qo'llab-quvvatlasin deydi. Ruhlar seni tarbiya qilsin deydi. A bu tarbiyani qayerdan olgan? Bu duoni qayerdan olgan? Auzu billah. Ey tavba qilmasdan Alloh har bir insonni hidoyat qilsin. Bu videomdan keyin meni ko'p kishi yomon ko'rib qoladi. Men bu haqiqatda aytdim. Kim meni yomon ko'rsa, yomon ko'rsin. Men Alloh uchun aytdim. Qachongacha biz sukut, ya'ni o'chib yuramiz? Biz o'sha balagardondagilarga aytdik, o'sha millolarga aytdik, bular odamlar tavf qilishyapti. Bundan tabarruk qilishyapti. Yo dedi, bu shirkka kirmaydi dedi. Ko'rdilaringmi? Ayniqsa johil odamlar bor. Unisi borib bundan pulga to'lashadi. Keyin ana shu topgan pullaring krissaga, kalamushlarga ketadi. Men bu haqiqatda aytdim. Alloh har bir musulma opani, muslim akamizni Alloh taolo o'z hidoyat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah va makum kana baxtiyor mukarram. Assalomu alaykum. Subhanaka ya Rabbi. La ilaha illallah. Subhanaka ya Rabbi. Subhanaka ya Rabbi.